nafar o'g'il qizlarni o'zida jamlagan musobaqa 30 ta vazn toifasida tashkil etilgan bo'lib, unda sportning taekvondo turi bilan shug'ullangan yoshlar o'z yosh toifalari bo'yicha bellashdilar. Taekvondo koreys jang san'at turi. Janglarda oyoqlardan faol foydalanish ham zarbalar uchun, ham himoyaviy harakatlar uchun. Bundan 600 yil ilgari koreyslar jang qilish va himoyalanish uchun taekvondodan usullar qo'llashgan. Sportning aynan bu turida sportchilarning boshga tepishi, beldan pastga zarba berish, umuman olganda tananing ruxsat etilgan qismiga ham oyoq bilan to'liq zarba berish taqiqlangan. O'zbekistonda taekvondo 1989-yildan ommalashib boshlagan bo'lsa, o'sha yili O'zbekiston taekvondo federatsiyasi tuzilib, 2000-yilga kelib taekvondo milliy assotsiatsiyasi nomi bilan qayta ro'yxatdan o'tdi. Qarshi shahri Xudoyzod mahallasi hududida joylashgan viloyat yakka kurash turlariga ixtisoslashtirilgan bolalar va o'smirlar sport maktabida sportning taekvondo turi bo'yicha viloyat birinchiligiga start berildi. Musobaqamizda Qashqadaryo viloyatidagi barcha sport maktablaridan sportchi yoshlar ishtirok etishdi bolalar. 135 nafar sportchi ishtirok etdi. Bu 135 nafar sportchidan 15 ta birinchi o'rin, 15 ta ikkinchi o'rin, 33-uchinchi o'rin bilan taqdirlandi bolalar. Taekvondo sharq yakka kurash san'atining eng qadimgi turlaridan biri hisoblanib, qo'l va oyoq bilan harakatlanish san'ati ma'nosini anglatadi. Mustaqillik yillarida O'zbekiston taekvondo ustalari jahon birinchiligi, Osiyo va Olimpiada o'yinlarida muntazam ravishda ishtirok etib kelishmoqda. Ayni paytda mamlakatimizda 7700 nafar o'g'il-qiz aynan shu sport turiga oshno tutinishgan. Shularning 1960 nafari o'smirlar, 4590 nafari kadetlar, 1150 nafari kattalardan iborat. Bugungi kunda hududlarda 181 nafar murabbiy, 65 nafar hakam yoshlarga saboq berib kelmoqda. 2 nafar xalqaro toifadagi hakam esa yirik musobaqalarni faol boshqarib kelyapti. Aytish mumkinki, bugungi kunda sportning qay bir turi bo'lmasin, mamlakatimiz miqyosida chempionlar soni kundan-kunga ortib bormoqda. Bu esa har bir inson ko'nglini iftixorga to'ldiradi. Zero muhtaram prezidentimiz ta'biri bilan aytganda, biz xalqaro sport maydonida O'zbekistonning nufuzi va obro'i e'tiborini oshirishga katta hissa qo'shgan sportchilarimiz bilan faxrlanamiz. Shu bilan birga oliy sportda erishilgan yutuqlar bilan cheklanmasdan, ommaviy sportga ham katta e'tibor berishimiz kerak.